Gapirgan gapları bir-biriga tushmaydi deydi. Ha tushadigan qilib yozgan bo'lmasa prokuror, hamma yo'q o'zingdan bo'lsa, o'zing hamma yo'g'ini chalkashtirib yozib bersang, ha demak bular aybdor emas u. Bular qanday gapirsa sen shunday yozmaysan u. Sen uni ssenariy qilib yozasan u qofiyali qilib. Qofiyani chiroyli qilib yozgan bo'lmasa, qachongacha mana shunaqa qilib yashaysizlar? Bundan ko'ra chiq ko'chaga madagalchilik qilmaysanmi? Sudya prokurorlar nima qilasan o'tirib, joy dizayn qilib. Ber yoshlarga ishlaydiganlar bor. Yig'ishlar bunaqa maynavozchiligingni. Ilk ro'zani Ramazonda Allohga topshirdim. Alloh kimini o'qisin. O'lmasdan farzandlaridan, nabiylaridan tortsin. Alloh o'zing kimini o'qigin. Bir onani, mishtibar onani duosini eshitgin. Allohim o'zing. Mishtibar bolani 18 yilga ketkizdi. Ana bugün Abdurazakov Abdulboriyni apellyatsiya sudi o'tdi mana hozir. Biz suddan umid qilganidik, avvalo Allohdan. Bular mana shu adolat bilan hukm chiqaradi deb umid qiluvdik. Afsus, baribir adolat yo'q ekan. Bu sudlar baribir bir-biri bilan kelishgan holda ish qiladimi? Buni tushunib bo'lmaydi. Nima qilayotganini o'zi ham bilmaydi. Advokat gapirsa, uni gapiga quloq ham solmaydi, eshitmaydi ham. Bugünde özde apellyatsiya sudda ham oldingi birinchi instansiya sudida qanday javob bergan bo'lsa o'ldirgan odam xuddi shunaqa yana o'sha javobni qaytardi. O'zgarmadi hech narsa. Nimaga bular adolat qilmaydi? Nimaga sudlar bir-birini shunchalik himoya qiladimi? Ertaga Allohning oldiga borganda ham shunaqa himoya qilishamikin bir-birini? Yoki himoya qilmasmikin? Allohdan qo'rqmaydigan odamlarni sudyalikka vazifasiga qo'yishlik bu bugungi kundagi adolatga, bugungi kundagi prezidentimiz siyosatiga umuman zid deb bilaman bu narsani. O'rtoq prezident, siz adolat qilsin deb sudyalarni shu sudya kursisiga o'tkazib qo'ydingiz. Ular adolatsizlik qilyaptikan. Siz shundan xabaringiz bormi, yo'qmi bilmadim. Mushtay bola shuncha qilmagan ayb uchun 18 yilga ketdi. Apellyatsiya sudidan umid qilodik, lekin apellyatsiya sudi ham bitta prokurorda bir og'iz noroziligiga shunday o'zgarishini qoldirib qo'ydi. Nahotki sudyalarda o'z fikri yo'q, faqat prokurorlar chizib bergan chizig'idan yuramiz. Sizdan adolat so'rab shunchalik qiynaldik, o'rtoq prezident. Mishtay bolani 18 yilga ketkizdi. Bechora miltiragancha, miltiragancha chiqib ketdi. Ashu o'z aybini bo'yniga olib, yana qayta sotda qayta-qayta gapirsa ham, qilgan jinoyatchini o'z aybini iqror bo'lib tursa ham, ular inobatga olmadi. Bunaqada odamlarni sudga nisbatan bu qonunlarga nisbatan, konstitutsiyaga nisbatan odamlarning ishonchi yo'qoladi-yu. Qana qilib bunaqada adolatni tiklaymiz? Adolat bu adolat bilan hukm chiqarilganda har bir narsaga konstitutsiyaga asosan, davlatimizning qonunlariga asosan ish yuritilgandagina qonunlarga hurmat bo'lib chiqadi-yu. Bunaqada qaysi qonunga hurmat yuzasidan qaraymiz? Faqat bu yerda sudlar bilan prokurorlar aytgan gapi bo'yicha yashaymizmi hayotda? Nima biz o'zimizni shaxsiy fikrimiz yoki boshqa bir o'zimizga xos narsalarni o'zimiz qila olmaymizmi? Buni qanday tushunsa bo'ladi? Uyatish kerak, uyatgin. Mayli, Alloh jazolaringni bersin, hammani jazolaringni bersin. Ro'zani Ramazonda Allohga topshirdim. Alloh kimini o'qisin. O'lmasdan farzandlaridan, nabiylaridan tortsin. Alloh o'zing kimini o'qigin. Bir onani, mishtibar onani duosini eshitgin. Allohim o'zing jazosini bergin bularni. O'zing jazosini bergin. Qachongacha mana shunaqa qilib yashaysizlar? Bundan ko'ra chiq ko'chaga madagalchilik qilmaysanmi? Sudya prokurorlar nima qilasan o'tirib, joy dizayn qilib. Ber yoshlarga ishlaydiganlar bor. Yig'ishlar bunaqa maynavozchiligingni. Ech birik qo'ymay, mushtay bolalarni jinoyat qilmasa ham, qilsa ham, qilmasa ham o'zini bo'yidan baland jazoni beryapti. Bularga ham xudoni boqqan kuni bor. O'rtoq prezident eshityapsizmi, eshitmayapsizmi bilmadim. Bular sudyalikka noloyiq insonlar, sudyalikka noloyiq insonlar, prokurorni chizib bergan chizig'idan chiqmaydigan insonlar, qo'g'irchoq ekan.
endi mana Oliy sudga yozish arafasida turibmiz. Shunda adolat bo'lsa, inshaalloh yaxshilikka qarab yursa kerak. Agar mashinada ham bular sudyalar kelishilgan holatda bir-biri bilan ish qiladigan bo'lsa, bu davlatga ham, prezidentga ham xiyonat bo'ladi bu. Bundan keyin agar shund ketadigan bo'ladigan bo'lsa, biz endi Gaga sudiga murojaat qilishga majbur bo'lamiz. Nima uchun qilinmagan jinoyat uchun, o'ldirilmagan qotillik uchun bekardan bekar bir yosh bolani umrini xazon qiladi bular? Umid qiladik. Shu yildan jitcha bo'lsa ham aberamikin deb, lekin bu noinsoflar, adolatsizlar ash holatda qoldirdi. Hiç kaçan, hiç kaçan geçirmeyim ben. Kıyamette hem cevap verirdi, bu dünyada hem cevap verirdi. Ben Allah ki taşırdım, Allah öz hükmünü tartadı, hali bunlar tartadı. Calakuduk Suudiyesi hem, Nazım Perpiyev hem tartsın. Prokurorlar hem tartsın, Ancandiki hem tartsın. Allah öz hükmünü okusun. Allah öz hükmünü okusun. Bunlar için hem Allah öz hükmünü okusun. Hangi buldum? Mana hozirgi sudda ham o'sha ayol hammasini bo'yniga olyapti. O'zi o'ldirganligini, Abdulboriyni umuman aybi yo'qligini, erini o'ldirib bo'lib, aldab turib chaqirganligini hammasini bo'yniga olib, hammasini gapirib beryapti. Lekin nimagadir sud buni inobatga olmayapti. Sud qachon inobatga oladi? Qachonki o'sha jinoyatni ustida o'zi bir guvoh bo'lgandagina o'sha narsani inobatga oladimi? Nima boshqa partiya inobatga olmaydimi bular? Mana shu demak, sud bugungi kunda chiqargan hukmida Nozim Parpiyev bilan Jalaquduq tuman bosh prokurori Bahodirni boshqa jinoyat ustida ishtirok etgandek gapirgan bo'lsa, bugun mana apellyatsiya sudda o'tirgan 3 ovoz sudda ham demak ishtirok etgan ekanda. Gapirgan gaplari bir-biriga tushmaydi deydi. Ha tushadigan qilib yozgan bo'lmasa prokuror, hamma yo'q o'zingdan bo'lsa, o'zing hamma yo'qni chalkashtirib yozib bersang, ha demak bular aybdor emas-u. Bular qanday gapirsa sen shunday yozmaysan-u. Sen uni ssenariy qilib yozasan-u qofiyalik qilib. Qofiyani chiroyli qilib yozgan bo'lmasa, bu narsa boshimdan o'tgan, yaxshi bilaman qanaqa qofiya qilishingni senlarda. Ha, ozgina o'xshatgan bo'lmasa, bu yerdagi o'tirgan sudyalar ham shu narsani tushunadigan bo'lsin, bir-biriga mos qilgin. Mos qilmasligini maqsadi demak, o'sha odamni qamash uchun qilasan-da bu ishingni. Ya Xudodan qo'rqqin. Bola chaqang bor seni ham ertaga Xudodan tortasan. Tortmasang rozi emasmiz biz. Bu dünyada hem Allah cezalarını versin. Şu ne kadar derecede bir fark eken bu sudyalar, insan yapırsa kulağım sormaydı. Hatta prokurorlar telefon oynayıp oturarken. Her sud prosesi de Jalaquduqda 8'de sud boyan bu 8'de prokuror almıştı. Ahırı da şu Bahodirni kelin mana kılıp telefon oynayıp oturdu. Şu derecede insan da hayatı gibi bir fark eken. Bunlar da oyan oylığı hem haram eken, bola çakasını hem haram pul bilen bak yaptıken. Cidce adalet kılış gerek, adalet kılış gerek. Cidce bu seyem sırogudan olamikin deyip ümit kıldık. Niçe öyle bittin mi aş ancan apilese sütünü? Nakat bir yılam kıskatırıp koymasa, nakat bir yılam. Kuda cazayını bir günler seyler diyem. Maşı mansapin bir ömür oturmaysa şu kürsüde seylerim.